Dahshat ana. Bo'ldi, to'xtat. Bo'ladimi? Ha? Assalomu alaykum. XMG kompaniyasining doimiy kuzatuvchilari, shaxsan mani kanalim doimiy kuzatuvchilari, bugungi efirimizni har doimgidek o'sha legenda bo'lgan XMG kompaniyasining LV 300 va LV 500 погрузчик lari. Bu погрузчик lar javob Lonking, Lugong, Lovol, Wolflarga fora beradi. Javob. Nataran duelga ham chaqirishga tayyor bo'lamiz. Ko'rib turganingiz, narxlari ham qayerqa borsanglar eng arzon narx topsanglar, oldimga kelinglar, o'shalardan ham arzon qilib berish imkoniyatimiz bo'ladi. Shuning uchun man, o'rtoqlar, XMGni reklama qilmayman, u muhtoj emas, bu legenda. Undan tashqari yana bir yangiligimiz bor. Hurmatli kuzatuvchilar, ilk bor birinchi marta O'zbekistonga birinchi marta xuddi mana bu elektrokarlarga o'xshagan elektr погрузчик olib kelish rejasida turibmiz. U nimasi foydali? Uni tokda ishlaydi, 10 soatgacha, 1 soatda zaryad qilib, 10 soatda, 10 soatgacha tokda bemalol ishlab beradi. Bu legenda, bu premyera bo'ladi. Hali O'zbekistonga hech kim olib kirmagan. Bizning kanalda qolinglar, sog' salomat bo'linglar, layk, подписка bosishni unutmanglar. Batafsil ma'lumotni keyinroq tashlab beraman. Sog' salomat bo'linglar.